Bismillahirrahmanirrahim. Müslüman ayollarga tegishli fatvolar kitobidan bugun sanamiz 31 dekabr 2019 yil. Haj kitobiga yetib kelgan ekanmiz. Ayollar hajda ularga tegishli bo'lgan fatvolar. Birinchi masala ayol kishi mahramsiz hajga borishi masalasi. Ko'p ham so'raladi. Hajga bo'lsin, umraga bo'lsin farqi yo'q. Xo'p, endi shuni bir ajratib olaylik. Haj umradan ko'ra u ta'kidliligi aniq. Masalan, haj nima? Bil ittifoq farz. Islomning 5 turkumidan bittasi. Umrani bo'lsa ba'zi ulamolar sunnat degan. Shuning uchun ham hajga ayol kishi mahramsiz borsa bo'ladi degan fatvolar bor, buni inkor qilmaydi. Lekin buni olib olib umraga ishlatish joiz bo'lmaydi. Nima uchun? Chunki umra o'zi farz farz emasligida ixtilof bor. Uni mamnoqanga haromni halollash qiyin bo'ladi. Haj bo'lsa o'zi farz. Farz bo'lgandan keyin unda ayol kishi mahramsiz safar qilmasin degan qaytariqdi. U farz uchun, uni farzligi uchun undan istisno qilishlikni ba'zi ulamolar aytgan. Mahram yo'q bo'lsa ham nima? Farz bo'ldi endi bunga deb. Xuddiki masalan hijrat farz bo'lsa, mahramsiz qilaveradimi? Xuddi shunga o'xshab, haj farz bo'lib qolsa ham nima? Mahramsiz qilaveradi deganlar bor, lekin umra emas. Umra emas. Umrani ya'ni o'zi farz farz emasligida ixtilof bormi, uni mahramsiz qilib bo'lmaydi umuman. Aslida vojib qildi farz hajda ham qilib bo'lmaydi. Mana hozir buni dalillar bilan aytiladi. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam la tusafir imro'atun illa ma'zi mahramin deganlar. Ayol mahramsiz umra haj qilmasin yoki safar qilmasin, hajim umra emas, uzr. Ya'ni ayol kishi mahramsiz har qanday safarni qilmasin deganlar. Shunda bir odam aytganki, ya Rasululloh, meni xotinim hajga ketayotgandi. A men bo'lsa siz bilan palon g'azotga yozilib qo'yganman. Endi g'azotga boraymi, unda nima qilay? Xotinimni hajga olib ketaymi degan. Shunda Rasululloh aytganlarki, bor, xotining bilan haj qil deganlar. Hatto jihoddan ustun qo'yibdilar mana. Jihod qilganidan ko'ra borib, xotining bilan haj qilgani yaxshi deyaptilar. Mana shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam so'ramaganlar, xotining xotirjam yetib oladimi yo'qmi deb. Ya'ni yo'lda xatar bor yo'q, u narsalarni so'ramaganlar. Yoki xotining bilan bir ishonchli erkaklar bormi yo'qmi deb so'ramaganlar deyapti. Ya'ni bugun bo'lsa joiz deyuvchilar shunaqangi narsalar bilan joiz deydi-da, ishonchli erkaklar bo'lsa, ishonchli ayollar bo'lsa hech qisi yo'q deydi, ketursin deydi. Yoki masalan, shu holatni taqozo qiladigan eri bilan ketishlikni taqozo qiladigan holatlarni Rasululloh so'ramaganlar. Payg'ambarimiz unga g'azotni tashlada xotining bilan ket deganlar. Shuning uchun ham ahli ilmlar aytganki, ayol kishining mahrami bo'lmasa, o'zi haj unga vojib bo'lmaydi ham. Masalan, hajni farzi farz bo'lishligi man istato ilay sabila deganmi? Kim unga borishga yo'liga qodir bo'lsa degan. Demak, ayollarga o'sha yo'liga qodir bo'lish mahrami bo'lishi bilan bo'ladi. Agar mahrami bo'lmasa, o'zi ayol yo'liga qodir emas deydi, haj farz bo'lmaydi. Ana shunda bilasiz, sen nima qilmoqchisan? Ibodat qilmoqchimisan, sayohat qilmoqchimisan? Ibodat qilmoqchi bo'lsang, hayot senga farz emas bunday qilishing degan. Kelib gunohkor bo'lasan degan. Ya'ni bu shunaqa qilib haj unga o'zi farzdan bo'lmaydi deyapti mana. Hattoki o'lib qolsa ham o'sha ayol deyapti mana. U haj farz bo'lib hajni tark qildi deb uni nomidan haj qilish ham lozim bo'lmaydi deyapti. Ya'ni masalan, bitta odam agar erkak kishi haj qilishga puli bo'lsa-da qilaman deb qilmay yurib o'lib qolsa, endi u qodir-ku. Uni nomidan boshqa biroq qilib berish kerak bo'ladi-da pulidan. O'lgandan keyin. Chunki bu qodir bo'lgan, unga farz edi. Lekin endi aytaylik, deyapti mana, bitta ayol kishi ham shunaqa qilib puli bor, lekin mahrami yo'q. Qaniydi, mahrami bo'lsa qilaman dedi-da o'lib qoldi. O'zi bunga boshqa biroq orqasidan qilib berish ham kerak bo'lmaydi, deyapti. Nima uchun? Chunki o'zi bunga hali farz bo'lgan yo'q. Erkakda topildi to'g'ri shart, lekin ayolda hali topilgan yo'q. Uki mahrami bo'lishligi. Alloh taolo hajni mustati'ga farz qilgan, ya'ni qodirga. Shunda erkaklarga shartlariga qo'shimcha ayollarda yana bitta shart qo'shiladi. U nima? Mahram bo'lishligi, ya'ni. Masalan, shu vaqtgacha o'zi Saudiya Arabistonida mayli yuzaki bo'lsa ham, masalan, aeroportga bitta ayol borsa, yonida erkak yo'q bo'lsa qo'ymaydi. Shu vaqtgacha shunaqa edi. Endi mana Muhammad ibn Salmon kelib, shu yil shu shartni olib tashladi. Shariatdagi o'sha qonunni olib tashladi. Ya'ni ayol kishi mahramsiz bo'lsa ham
kirgizilaveradi endi. Hozir shuna qilib qo'ydi mana. Endi hozir ko'rilyaptimi, Saudiya muftilari ham fatvoni shunga qarab o'zgartiryapti. Mana fatvolar o'sha eski zamonda berilgan fatvolarda bular. Ya'ni Saudiya ulamolari bergan fatvolar. Endi hozir sekin hali ixtilof bor bunda deyishga o'tishyapti. Ya'ni mahramsiz kelsa ham bo'laveradi degandek qilishyapti. Xo'p. Endi xo'p shunga qaramay qissa haj bitta ayol. Haji sahih bo'lami yo'qmi? Masalan, borishing yaxshi emas deyishga qaramay ketdi. Haji sahih bo'lami yo'qmi? Muhammad sol Usaymin rahimahullohdan so'ralganda aytgan ekanlar, haji sahih bo'laveradi. Lekin safar qilganligiga mahramsiz, u alohida bitta gunoh bo'ladi. Ana shunda gunoh bilan savob bitta ishda jamlanadi. Nima qilinadi bunda desa, u ayolda niyatiga qarab, ana shunda gunohi yo ustun bo'lib ketadi yoki savob ustun bo'lib ketadi. Masalan, maqsadi haqiqatda bir Allohning farzini ado qilib kelish bo'lgan bo'lsa, ehtimol bu savobi haligi mahramsizlik gunohini yuvib yuboradi. Lekin agar maqsadi shu aylanib kelaymanim bir yoki o'sha yil ko'rmay o'tib ketamanmi degan maqsad bo'lsa, mana bunda uni bu maqsadi bu gunohni yuvib olmaydi. Chunki ibodat emasda maqsadi, dunyo kelib shuni ko'rmay o'tib ketamanmi Makka Madinani deydi-ku mana bizni kampirlarga qarasa ayollar. Ana o'sha maqsad bu gunohni yuvib olmaydi, ya'ni. Xo'p, endi bu kishi bu yerda hozir Musa ibn Rahmonulloh aytgan ekanlar mana, aytayaptilar, safari mahramsiz bo'lganligiga ma'siyat bo'ladi. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ayol kishi mahramsiz safar qilmasin deganlar. Xo'p, endi o'z navbatida balog'atga yetmagan yosh bolacha ham mahram bo'la olmaydi. Masalan, ba'zilar xila qilganda bir 3 yoshlik o'g'ilchasini ko'tarib olibdi, mahraming qanisa mana deydi. U mahram bo'la olmaydi. Chunki mahram nimaga kerak o'zi? U ayolni ko'cha kuyda boshqa joyda bergan joyda himoya qilish uchun kerak-da, u nima qila oladi u bola? Katta bo'lmasa, balog'atga yetmagan bo'lsa hech narsa qila olmaydi. Va chunki uni o'zi muhtoj mahramga deyapti. Ya'ni tarbiya qiluvchiga, bolachani o'zi, uni o'zi bitta valiga muhtoj. Kimdir unga qarashiga muhtoj deyapti mana. A bunoqa bo'lgandan keyin bu ayolga qarab yuradigan yoki boshqaga qarab yuradigan vali bo'la olmaydi. Mahram shuning uchun erkak bo'lish kerak. Ayollar ham mahram bo'la olmaydi. Shuni bilib olaylik. Ha, onam bilan ketyapman, opam bilan ketyapman degan gap mahram bo'lmaydi. Va balog'atga yetgan bo'lish kerak. Oqil bo'lish kerak. Bir majnunni yetaklab olsa ham mahram bo'lmaydi. Agar ana shartlar topilmasa mahram bo'lmaydi. Mana shu yerda bir ishga hozir afsus chekamiz. Ko'p ayollar ha, samolyotda safar qilyapman-ku deb mahramsizlikka e'tiborsiz deyapti. Chunki ayol kishi samolyotda safar qilsa ham, bir o'zi safar qilganda bu ta'vil qiladi, bu ta'vili deyapti. Aytishadiki, masalan, mahramni kuzatib qo'yadi bu yoqdan deydi, aeroportdan. Keyin samolyot uchadida tushadi, boshqa mahram u yoqdan kutib oladi deydi. Ya'ni tushgan joyida-da bu ayol 2 soat samolyotda o'tirdi, tushdi deydi. Bu illat, lekin illatlik yaramaydi. Endi sabab sabablik yaramaydi voqeda. Chunki mahramni kuzatib qo'ysa ham samolyotga kirmaydi-ku bilan deyapti. Balki uni o'sha kuzatish solasigacha, ya'ni terminalda o'shangacha borib yetib olib qo'yadi xolos. Masalan, gohida samolyot kech qolib ketadi yoki bu ayol zoyi bo'ladi, qolib ketib, masalan, samolyot yoki gohida uchishga imkon topolmay bir joyga qo'nadi deyapti masalan. Favqulodda holatlar bo'lib qoladi-ku. Bir sabab bo'lib, keyin qarabsanki ayol zoyi bo'ladi deyapti. Ya'ni sarson bo'ladi, til bilmaydi, boshqa bo'lmaydi, qancha qiynaladi. Xo'p, xullas bu bahonalar bahona bo'lmaydi debdilar bu kishi. Ya'ni fitna bo'ladi debdilar, bu mavzu tushunarli. Faqat bu imkon bo'lganda endi. Mana hozir mahramsiz safar qilish, hajga bo'lsin, umraga bo'lsin mumkin emas deyapti-yu. Bu imkon bo'lganda, ya'ni mahramni olib yurishlikka. Endi masalan, hozirgi kunda dokument degan balolar bor, iqtisodiy muammolar bor, hamma vaqt ayol kishi bitta mahram bilan sudralib yurish qiyin. Ana shunaqa paytda ad-darra tubihul mahzura deyilgan. Zarurat holati bu deyiladi. Zarurat holati mumkin emas ishni muboh qiladi. Qachon mumkin emas deymiz? Ko'ngil xushlik uchun bo'lgan safarlar. Yoki mana bunaqangi o'ziga farz bo'lmagan ibodat qilaman deyish, ibodat deb turib. O'sha holatlarda mahramsiz va bunaqangi safar qilib yurishligi mumkin emas bo'ladi. Xo'p. Endi ayol kishi opasi yoki singlisini eri bilan hajga borsa bo'ladimi? Bizda odamlar ham ko'pincha hali qaynakalarni yoki qaynaka emas, pochcha deyiladimi? Pochchalarni mahram deb o'ylaydi-yu, pochcha bo'lsa o'ziga mahram deb o'ylaydi. Aslida pochcha mahram emas, shuni bilib olishimiz kerak. Opasi o'lsa, unga o'sha pochcha uylansa bo'ladi. Yoki opasidan ajralsa, u pochcha unga uylansa bo'ladi. Bizda odamlar lekin shu ikkalasiga bir vaqtda o'zi jamlab uylanish mumkin emasligini mahram deb o'ylaydi. Opa singilga bir vaqtda jamlab uylanish mumkin emas ko'p erkak. Shuning uchun nima deb o'ylaydi? Ha, mahram ekan pochcha deb o'ylaydi. Unaqa emas. U jamlash mumkin emas, xolos. O'sha jamlab turgan holatida ham nomahram bo'ladi. Demak, bitta qoida bor bu yerda.
uylanış haram bo'lgan ayollar hammasi mahram bo'lavermaydi. Shuni bilib olish kerak. Uylanish harom bo'lgan desa, bo'ldi mahram ekan degani emas. U mana o'rtasida farq bor. Misol tarzida aytamiz, bitta odam masalan 4ta xotin olsa, butun dunyodagi hamma ayollar unga harom bo'ladi endi. Endi mahram qoladimi bu? Yo'q, harom bo'ladi, mahram emas. 4tadan oshiq mumkin emas chunki. Harom bo'ladi, mahram emas. Xo'p, shunday masalan, xotin bilan ammasini, xotin bilan xolasini jamlab uylanish ham mumkin emas. Lekin hech qachon xotinning ammasi, xotinning xolasi menga mahram bo'lmaydi masalan. Buning o'rtasida farq bor, shuning uchun mahram bo'lish bilan harom bo'lishlikning o'rtasida farq bor, ya'ni. Shuning uchun u podcha bilan haj qilish mumkin emas qisqasi, ya'ni. Xo'p, ayol kishi ayolga safarda mahram bo'la oladimi dedi. Buni ham aytdik. Ayol ayolga mahram bo'la olmaydi. Mahram erkak bo'lish kerak, buni tushuntirdik. Endi xizmatchi ayol xo'p, mahramsiz ahl bayt bilan hajga ketsa bo'ladimi? Endi masalan Saudiyada rostdan ham haligacha uyda ommatan shu urf odat bor, hani Filippinlik, Malezyon, Indoneziya qizlarini olib kelib, uyda cho'ridek qilib ishlatishadi. Xizmatkor qilib. Masalan bir xonadon ahli ketyapti hajga, umraga. O'sha xizmatkorga ham avvalsa bizda mavlo deb qutdiki, masalan cho'ri degandek qilib. Mumkinmi shu narsa deyapti. Aytayaptiki, bu xodima ayolmi deyapti. Ayol bo'lgandan keyin u Rasul sollallohu alayhi vasallam ayol kishi mahramsiz safar qilmasin degan so'zidan nima chiqaradi uni? U cho'rimi u yoki yuqoridagidek bir xizmatkormi? Uni hech narsa bu so'zdan chiqarmaydi. Ya'ni ayol bo'lgandan keyin mahramsiz safar qila olmaydi deyapti. Endi aytaylik masalan. Shunday holat bo'lsa-ki, haligi xizmatkor ayol sen ketganingdan keyin o'zi bitta o'zi uyda qolib ketsa, u shaharda hech kim yo'q bo'lsa uni himoya qiladigan, ana bu zarurat holati deyiladi. Bu yerda qolsa ham nomahram bo'lib qoladi hozir deyiladi, olib ket deyiladi keyin. Hozir qolsa ham nomahram bo'ladi, shuning uchun olib ket deyiladi. Shuning uchun bugun kunda aytamiz-ku, masalan ayollar ko'pincha hijrat qilib chiqdim deydi, boshqa deydi. Qarasa o'zini vatani emas, musofir yurtda yurgan bo'ladi. Yoki ishlagani chiqqan deydi masalan, musofir yurtda yurgan bo'ladi. Endi shularga masalan gohida hijrat qilibmi, hijrat qilib bo'lmasa ham masalan erga tegish uchunmi, boshqa yurtga borish kerak bo'ladi-ku. Hijrat qilmasa ham erga tegish uchun bo'lsa ham kerak bo'lsa. Ana shunda ko'pincha haligilar taqvosi tutib qoladi. Mahramsiz safar qilish mumkin emas-ku axir deydi. Aslida qarasangiz sen bu yerda mahramsiz 10 yildan beri yuribsan, mumkinmi? Ana shu narsani o'ylash kerak deyapti-da. Sen hozir yurganing bilan ketishing hammasi bir yo'la o'zi bemahram bo'lsa, anaqa paytda sen o'zi safar qilishing hech qanaqangi zarari bo'lmaydi deyapman. Chunki yurganingda ham o'zi bemahram yuribsan. O'zing yurtingda emassan, otang yo'q, oldingda onang yo'q, akang yo'q, boshqa yo'q. Xo'p. Endi xizmatkor ayol bir guruh jamoat ayollar bilan hajga ketsa bo'ladimi deyapti. Buni mumkin emas degan ekan. Ayollar bir jamoa bo'lib hajga ketishligi yoki mahramsiz bo'lib qanaqangi ko'rinishda bo'lsa ham hajga ketishligi mumkin emas degan. Bunda o'sha dalil ayol kishi mahramsiz haj safar qilish mumkin emas degan narsa. Xo'p, xullas hozir bu yerda bir taraflama lekin keltirildi fatvolar. Ya'ni faqat va faqat o'sha mumkin emas deganlarnikini keltirildi. Lekin hech inkor qilmaslik kerak. Ayol kishi o'sha haj qilsa bo'ladi degan ulamolar bor. Mahramsiz ham haj qilsa bo'ladi degan ulamolar bor. Unga dalillar ham keltirishadi o'zlari. Masalan, Rasul sollallohu alayhi vasallam bitta hadisda aytganlar, har shunday omon zamonlar keladiki, bir ayol tuyaga minib, bir o'zi haj qilib kelishini ko'rasan deganlar. Shunday omon zamonlar keladiki, bitta ayol borib bir o'zi haj qilib kelishligini, hattoki Hazramaut Yamanda ya'ni Makkadan o'sha Yamangacha borib safar qilib kelishligini ko'rasan deganlar. Ana shu hadisni olib ba'zi ulamolar tarixdan bugungilar emas, u to'lama mazhabdan bu ixtilof bor. Ayol kishi omon zamon bo'lsa, haj yoki umraga borsa bo'ladi yoki shunga o'xshagan to'at safarlariga borsa bo'ladi degan. Jumladan masalan Ibn Taymiyya rahimahulloh mahramsiz to'at safarlarini qilsa bo'ladi degan. Mahramsiz bo'lsa ham to'at safarlarini. Xo'p, omon bo'lsa agar, omonlik bo'lsa, o'sha hadisdan olishgan. Chunki Rasululloh aytayapti mana, omon shunday bo'ladiki, zamon omon zamon. Mahramsiz u Hazramautga borib, mahramsiz hajga borib yurganini ko'rasan deganlar. Mana bundan ulamolar olib ijozat berganlar bor. Xo'p, shuning uchun xitobdan chiqish uchun mahrami bo'lsa borish kerak, mahrami bilan birga. Illo qattiq zarurat holatlari bo'lsa, mahramsiz safar qilish o'shanda joiz bo'ladi. Bunda xulosa shu ya'ni. Lekin ular yuqorida aytilgan hadisga radd bildiradi endi. Mana mumkin emas deganlar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kelajakda bir narsani bo'lishini xabar qilishlaridan hukm olinmaydi, shuni bilib olaylik. Masalan, Rasululloh qiyomatdan avval Dajjal chiqadi deganlar. Endi
Dajjol chiqsin deganiga rozimi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam? Yo'q, rozi degani emas-ku. Dajjol chiqqanda masalan qiyomatdan avval ilohlikni iddao qiladi deganlar. Endi Rasululloh bunga rozi deganimi? Yo'q, shunchaki xabar beryaptilar. Rasululloh bunga rozi bo'layaptilar emas. Xuddi shunga o'xshash. Endi mana Rasululloh hali ko'rasizlar, safar qiladi ayol kishi bir o'zi degan bo'lsalar, unga rozi degani emas. Shunchaki bu narsa xabar xolos ya'ni. Xo'p. Shunda to'xtasak bo'lar ekan. Mavzu hali davom etadi inshaalloh. Keyingi darsda shu yerdan davom ettiramiz, Allohumma.